Тимур plavan asli Россиядан. 4 йил олдин отаси билан virjiniyaning Стерлинг шаҳрида yuk ташувчи компания ochgan

Ну, делится на на две части. Есть а... bu xizmatni bizneslar va aholiga ko'rsatish mumkin ba'zida odamlar erinib narsalarni bir joydan boshqa joyga tashishni istamaydi shunda bizga murojaat qilishadi biz kelib buyumlarni qutilarga joylaymiz qimmatroq mebel bo'lsa yo'lda shikast yetmasin deb uni maxsus material bilan o'raymiz manzilga yetgach hamma narsalarni qutilardan chiqarib buyurtmachi aytgan joyga joylaymiz ba'zida shahar ichida ba'zida bir shahardan boshqa shaharga bir shtatdan boshqa shtatga ko'chishga to'g'ri keladi yuridik shaxslar kompaniyalar bilan ham xuddi shunday ishlaymiz начальный капитал я думаю должен быть достаточным чтобы boshlang'ich kapital yuk mashinasini sotib olishga va reklamaga yetishi kerak o'n yigirma ming dollar bilan boshlasa bo'ladi yangi mashina sotib olish shart emas ammo uning ahvoli yaxshi bo'lishi kerak chunki ish vaqtida buzilib qolsa buyurtmachi oldida izza bo'lasiz minimum два bu biznesni kamida ikki kishi bo'lib boshlash kerak lekin eng yaxshisi kamida 4 xodim bo'lishi kerak yukni qadoqlash tashish lozim bu ish jismoniy kuch talab qiladi ayrim odamlar ko'pga chidamaydi tez charchab qoladi ish qizigan payt shunday bo'lsa yana buyurtmachining oldida yuzingiz qizaradi shuning uchun bunday ishga jismonan kuchli va ishonchli odamlarni jalb qilish kerak В Америке есть компания US DOT. bu biznesni boshlash uchun yuk mashinasini transport vazirligi ro'yxatidan o'tkazish kerak ular mashinaning ahvolini tekshiradi u o't o'chiruvchi -oči moslama bilan jihozlangan bo'lishi har ikki yonida kompaniya nomi bitilgan ma'lumot turishi lozim vazirlik haydovchilar malakasini tekshiradi ularning esa o'z navbatida yuk mashinasini haydashga ruxsat beruvchi guvohnomasi bo'lishi kerak kompaniyada sug'urta bo'lishi shart shundan so'ng sizga maxsus raqam va ruxsatnoma berishadi я думаю все правильно agar ish to'g'ri yo'lga solinsa hamma xarajatlarni bir yilda oshig'i bilan chiqarsa bo'ladiсьвяки reklamaning turli yo'llari bor internetda ayrim saytlar e'lonlarni bepul joylashtiradi ammo bunday reklama bilan ko'p mijoz topaman deb o'ylamang boyroq mijozlar bilan ishlayman desangiz reklama qiladigan maxsus agentlikni yollaysiz chunki ko'chmoqchi bo'lgan kompaniyalar ham aynan shunday agentliklarni yollaydi bundan tashqari har xil tashkilot va kompaniyalar idoralariga kirib firmangiz haqidagi ma'lumotni tarqatishingiz mumkin internetda o'z saytingiz bo'lsa ham yaxshi chunki ko'p odamlar bugun internet orqali yumushlarini bajaradigan bo'lib qolgan veb sahifangizga xizmat turlari va narxlar haqida batafsil ma'lumot qo'yishingiz mumkin 1-2 yil yaxshi ishlasangiz sobiq mijoz ozlaringiz sizni boshqalarga tavsiya qila boshlaydi у нас в нашем вашингтоне районе очень большаяци vashington atrofida raqobat kuchli chunki ko'plar bu ishning daromadli ekanini tushunib yetgan ayrimlar bu sohada kim uchundir ishlab tajriba orttirib so'ng o'z kompaniyalarini ochishgan lekin biznesni to'g'ri yo'lga qo'ya bilsangiz ishingizni a'lo bajarsangiz mijozning ko'nglini ololsangiz buyurtma har vaqt topiladi eng muhimi mijozdan ishingizni baholashini so'rash bu ishda işte revie ular muhim rol o'ynaydi buyurtmachi ko'ngli to'lib mehnatingizni a'lo baholashi kerak chunki bunday xizmatga ehtiyoji bor odamlar va kompaniyalar internetda mijozlardan ijobiy izohlar olgan firmalar bilan ishlashni afzal ko'radi